Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Oilada 2 o'g'il farzand edik. Akam harbiy, men institutda bitiruvchi kursda o'qirdim. Akam uylanish arafasida. Hamma to'y harakatida. Shu qatorda men ham. So'ng navbat menga kelishini o'ylab, rosa quvonardim. Chunki yoqtirganim bor. Biroq akam nimadandir bezovta bo'lib yurganini ko'nglim sezardi. To'y kuni keldi. Oddiy kamsukum Ammo judayam chiroyli to'y qildik. Kelin kuyovni go'shangaga kuzatib, o'zimiz biroz tinim oldik. Bir haftadan so'ng akamning ishlari bo'yicha shoshilinch harbiy qismga chaqirib qolishdi. Aniq bo'lishicha akam qo'mondonlik qilayotgan harbiy bo'linma atrofida tez-tez qonli to'qnashuvlar sodir bo'layotgan va akam ish joylarida bo'lishlari shart ekanligi oydinlashdi. Ularni kuzatdik, biroq ko'nglim bezovta edi. Oradan yarim oy o'tar o'tmas harbiy qismdan noxush xabar oldik. Akam yaralanib, og'ir ahvolda shifoxonaga tushganini eshitdik. Onam ko'zlaridan yosh daryo bo'lib oqardi. Akam iltimosiga ko'ra meni u yotgan xonaga olib kirishdi. U bilan yuzma-yuz qoldik. Biroq u oxirat ostonasida edi. Mungli bir ovozda eshitilar eshitilmas kelinoyingni nikohingga ol. U hali bokira deb meni va'da berishga majbur qildilar va bu dunyoni tark etdilar. Barchamiz dovdiragan bir ahvolda yelkansiz kemadek bo'lib qoldik. Onam behush holatda, otam yuragi bilan yig'lardi. Oradan ko'p o'tmay o'z kelinoyimni nikohimga oldim. Akamni kutayotgan to'qnashuvdan xabarlari bor bo'lgan. Shu sababli kelinoyimga qo'llarini tekkizmagan ekanlar. Bu nikoh har ikki tomon roziligi bilan bo'ldi. Akamga bo'lgan cheksiz hurmatim uni so'nggi vasiyatini boshim egib bajarishimga undadi. Ikki orada sevganim qalbini g'amlab, ko'zlarini yoshlab, uni tashlab ketishga majbur bo'ldim.